alaykum. Bugun sizlarga ortiqcha tuklardan xalos etuvchi chumoli yog'i haqida ma'lumot beraman. Ko'pchilik chumoli yog'i chumolidan olinadi deb o'ylaydi. Aslida esa bu chumolidan olinmaydi. Nomini shunday atashadi. Uning tarkibida tuklarni qurituvchi, terini namlovchi, mayinlashtiruvchi, spiros o'simligi, zaytun yog'i va binafsha yog'i va davna yaprog'idan iborat bo'ladi. 100 yillardan buyon sharq ayollari tomonidan foydalanib kelinadigan chumoli yog'i ortiqcha tuklarni xalos etadi. Shu sababli sharqda va O'rta Osiyo hududlarida bu mahsulotdan keng qo'llaniladi. Hozirgi kunda bu egzotik tabiiy va foydali mahsulotdan Yevropada ham keng qo'llanilib kelinmoqda. Chumoli yog'ining qo'llanilish tartibi. Hammamiz bilamizki, chumoli yog'i o'z-o'zidan ortiqcha tuklarni xalos etmaydi. Chumoli yog'ini tez-tez qo'llash ortiqcha tuklarni o'sishini sekinlashtiradi. U ortiqcha tuklarning folikulalariga ta'sir etadi. Ular sekinlashadi va siyraklashib boradi. Chumoli yog'idan doimiy foydalanilganda esa ularning folikulalari butunlay yopilib qoladi va tuk o'sishi to'xtaydi. Shuningdek, chumoli yog'i depilyatsiyadan so'ng terini yumshatadi, mayinlashtiradi va tinchlantiradi. Birinchi foydalanishdan keyin o'z xususiyatini bildira boshlaydi. Terining barcha sohalariga bu yog'ni qo'llash mumkin. Chumoli yog'idan foydalanish mumkin bo'lmagan holatlar mavjud, ya'ni homilador ayollar va laktatsiya davrida qo'llanilish taqiqlanadi. Shuningdek, terida biror bir jarohat bo'lsa ham qo'llash mumkin emas. Ushbu mahsulotimizni Panatos saytidan yoki 95 kodli 177 0005 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.